Hukumatning so'nggi yillardagi harakati tadbirkorlarga qulay sharoitlarni yaratib bermoqda. Bu esa ularning ishga bo'lgan qiziquvlarini oshiryapti. Shuning uchun ishbilarmonlarni hozircha qo'shimcha narx solig'idan bo'shatishning hojati yo'q deyishadi yosh tadbirkorlar guruhi. Faqat sharoitlarni yengillatib to'lanuvchi soliqning miqdorini kamaytirishni talab qilishmoqda. Төмен пайызда болуу, же болсо капиталына акча салып, инвестициялык фонддор аркылуу ошолорго стимул болуп, ошолорго кошумча финанс каржы бериш керек. Үчүнчү, албетте бул шарт текшерүү органдары баягы эле ошол эле салыктардан жеңилдик кылып, балким каникул берип ошондой кылышы керек. Qirg'izistonda qishloq xo'jalik va yengil sanoat joylarining faoliyati yetarlicha yo'lga qo'yilyapti. Kelajakda hukumat eksportga chiqariluvchi mahsulotlarni ishlab chiqargan korxonalarga imtiyozli nasiya berishni rejalashtirmoqda. Agar bu amalga oshsa, yurtimiz tadbirkorlari ishlab chiqargan tovarlar xalqaro bozorlarga chiqariladi. Alar jumush o'rinlarini tuzib berishat, eksport mumkinchiliklarini tuzib berishat, jana iri aqchalarin, iri investitsiyalarin салып жеришет да ошол региондорубузга ишканаларыбызга ири жана чакан ишканаларыбызга. Hozirgi kunda qishloq xo'jalik mahsulotlarini qayta ishlatganlar qo'shimcha narx solig'idan ozod etilsa, go'sht ishlab chiqaruvchilar bunda imtiyozdan chetlatilgan. Bularning qatorida Mirzabek O'rinboyev aytishicha, tadbirkorlarga bo'lgan imtiyozlar ayni kunlarda to'laqonli emas. Shu boisdan hukumatga o'z muammolari bo'yicha murojaat qilishgan. Chunki ularning ishxonasi hozirda Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqining talabiga mos kelib qurilgan va kuniga 20 tonna kalbasa ishlab chiqarishga tayyorlanishmoqda. Xalq chiqib qoldi-da. Hozir ekonomikalik sayizga kirgandan keyin Rossiyadan, Belarusiyadan dokumenti menen yettir kelyotatda, eger misalı salık jağından biz kaç emi azaytalı desek, alar menen iştegen dagı bizge turaraq bolup qalgandat da. Qirg'izistonda tadbirkorlarni qo'llash ko'pchilikni qanoatlantirmaydi. Ayrim vaqtlarda tadbirkorlarni sababsiz tekshiruvga olib, ularning faoliyatini ma'lum darajada to'xtatib qo'ygan faktlar ham bor. Shu boisdan qonunsiz tizimni yo'q qilish maqsadida hukumat tadbirkorlarni qo'llash uchun qonun loyihasini taklif etadi. Amalga oshsa, yurtimiz ishbilarmonlari erkin ish olib borishlariga sharoitlar tashkil etiladi. Eksport tu jasovatqan predpriyatsiyalarga biz уже жакын арада кредит бере баштайбыз. Бул биздин экспорт жасап аткан предприятияларга биринчи жардамыбыз болот да. Мындан тышкары көп нормативно-правовый акттардын өзгөрүлүшү болот. Мындан тышкары фермерлер да унтулбайт. Аларга да финансирование сельского хозяйства боюнча да жардамыбыз улантылат да. Hukumat 40 qadam dasturi orqali kelajakda tadbirkorlarga qo'llov bo'lishini va'da qilgan. Buni bugun tadbirkorlarning kasb bayramida hukumat vakillari qayd etib, imtiyozli sharoitlar yaqin kunlarda amalga oshishini ta'kidladi. Eslatib o'tsak, yangi tashkil etilgan hukumatning yangi davrga 40 qadam dasturini 6-chi yo'nalishi biznes bilan birga deb nomlanib, ishbilarmonlar doirasini kengaytirilishi ko'rib chiqilgan.